Uka, gapingizga javobmi? Javob, aka. Aniqmi? Aniq, aka. Uyalib qolsangizchi? Yo'q, uyalib qolmayman, aka. Xudo Hurmatli xohlasa. do'stlar, Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida yangi G gilamlar do'koni ochildi. Uka, bu do'konda necha yuz xil mahsulot bor, nimalar bor? Bor. Jiddiy ma'lumot bering. Xo'p, 200 xildan oshiq metrajlarimiz bor. 200 xildan oshiq gilomlarimiz bor, aka. Yana keladi. Turkiya совместник qilib, Eron совместник qilib, ular gilomlarni ham, xudo xohlasa, olib kelib qo'yamiz, aka. Narxlari arzon. O'ta arzon, Haqiqatdan, aka. bozordan ham, любой joydan arzon deyishyapti. Metrajli 5 metrgacha tayyorlari, xullas, hammasidan bor ekan. Bundan tashqari, olgan xaridlaringga qarab sizlarga bonuslari, qo'shimchalari, sovg'alari bor ekan. Nima xizmatlar bepul qilib berasiz? Borib kelib o'lchash, tikib berish, yana qaytarib tashlab berish bepul, aka. Bepul. Besplatni ichida, aka. Jaynamozlar qo'shib beramiz ichiga, aka. Do'stlar, batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga bog'lanasizlar. Tayyorgarliklar avjida, do'stlar. Bugundan rasmiy ochildi. Kelaverasizlar. Manzil Kirgili mostdan tushganda chorrahadan chap qo'lga 500 metrdan keyin. Nadirmas chorrahaga yetmasdan turib, diler gilam baza bor. O'zim kutib olaman, aka, kelaverasizlar, shu yerdamiz hammamiz.